Ham bering. Hadeb dam olaveradimi? Bir ikki kun oldin ham dam oluvding. Ertaga o'rtog'im uylanyapti, o'shanga to'yga bormoqchi edim. 3 kun oldin ham o'rtog'ing uylanuvmidi? Ha, ruxsat berasizmi? Нет. Ko'raman, o'ylab ko'raman. Keyin bitta yangilik bor. Nice. Qanaqa yangilik ekan? Bugun zo'r tush ko'rdim. Qanaqa tush? Shunda iPhone 6 olib beribsiz. Malikaga borib. Yo'q, e? Ha, keyin restoranga borib ovqatlanamiz. O. Yo'q-ku. Ha, Mana shunaqa tush ko'rib, to'yma to'y yuraversang, iPhone 16 ni qaytarib olaman lekin.